Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hasadgo'y qaynona. Aziz tinglovchi, ushbu hikoya muallifni badiiy to'qima mahsulimi yoki haqiqatdan bo'lgan voqeami aniq bilmaymiz. Lekin shuni eslatib o'tamizki, mistik hikoyadan qo'rqadiganlar, yuragi bo'shlar, homilador ayollar, yosh bolalar eshitmasin. Aytgancha Лайк тугмачасыны хам басып койшны унутмайн. Фазилат она, якею ягена оғлыны танлап-танлап, озы хохлаген, гозал кызге ойландырды. Абролі ханаданын кызыны келін қылышыдан мақсады битті еді. Гоя, келінің артыдан тағарадаги наз нематлар, қымат баха матайу, уйының ічіні толдырген чет ел мебеллары ва қошынларның алдыда кеккайып юріп, Құда тараф оғлыге машина хадия кілші, бара-бара, яхшы ішке жайлаштырышыны рейджерар кірген еді. Хамма ойлаген ниетіге етті. Кілінген сарпалар, тағаралар, мебеллар. Амма келіннің атасы киоуге ярдан бермады. Хаммасыге өз мехнаты білен ерісін деді. Тойдан соң фазилат ананы фуғаны фалекке чықарды. Келіні шахланы хар көргеніде асаплары бұзылып, Ходды душманыны көргендей, ичидан өзі-өзі гепіріп. Текен тамақ, сені нымаге ям келін қылдыма деп, тұтақып кетарды. Тойдан соң Шахла яна ям гөзәлләшіп кетті. Шахла ва Надыр бір-бірге мехір беріп, чырали ер хатын болышты. Бұны күзәтіп юрген фазилат ананың энсас қатарды. Бір-екі марта келініні ішлерден айып тапып, іш кілішіні білмайды, авқатлары бемазда, Ата-анасы, ныманы оргеткен озы хайранман. Ха, оғлыма, сенге кімлер тегімасты? Шунча кызны ічіде, шуны тәнләдің деп, шахланы яманлады. Оғлы, анасыге карап. Анажан, шахланы мен шупайткетчі кемчіліклеріні көрмадым. Ауқатлары мазали, ішлері тазы, уйны азады сақлайды. Көргерлерге, көксіге колыны койып салам алигені қылса. Сізні хачат ингізні чықарып, савық сувге көл ингізні үрдірмасы. Неге яман көріп қалдыңіз, ана деп савал берді Надыр. Оғлыдан бұндай гепларыны күтмеген фазилат ана, Надыр етікілгенче қарап қалды. Вахандан отып күлді. Вай, бала жаным түшіме күрей. Хазылләштім. Білсән, сенден хам келінімні, мен яқшы көраман. Тілі мені келінім деп күлді. Балам. Шүнчәкі бір жығынге тегей дедім да. Ханамге кірай болам. Бір мызғы валай деп, ханасыге кіріп кеткен фазилат ана, ханадагі айнасыге жахыл білен, қолынге ілінген бұйымны атты. Чілері чіге камашып, чүкір нафас алды. Ялым ағыз, оғлымны өзінге қаратып алдың ма? Бір ой болмай. Аввалары мені фікірімні мағуларды. Енді мен білен, Баб-бара бар, гепләші япты ма? Сенге беріп бұядыген оғылым йоқ. Зіңні құрытаман сені халы шашмай тұр деп, орныге отырды. Миясыге келген фікірден құванып кетті. Сені ма халлаге, хамма-хаммаге, қип қызыл тентәк қылып көрсатаман. Натичеде, сені оғылымның өзі үйден хайдап юбарады деп, хауыры басылды анчы. Кечке яқын ханастан чыққан фазилат ана, хаулысыге назар тәшләді. Негедір, надыр, йоқ. Бұ үнге қол келді. Шахла есі ішлеріні қылып юрарды. Келін жан, келін янымге. Азгіне гепләшіп отырайлик деп, алдыге чакырды. Хоб болады ай жан деп, шахла шырынгіне табасым көліп, ысықына чай дамлап келді. Ай жан, нава чай қылып бераймы деп, фазилат анаге қарады. Фазилат ананың юзлерді майусликіні көрген Шахла гепіні ічіге ютмай, «Ай жан, неге хамуссіз? Кейфет ингіз йоқ» деді. Фазилат ана шу савалыны күтіп отыргендей, көзлеріні кәтті ачып гепке түшді. «Той ингізден алдын, бір күні хаулымызда кечесі башсіз, қаддыны тек түтіп юрген, қанге біленген, хоразны көргендім. Қаддыны тек түтіп, Сіз келін болып түшген ханангізні айнастан, ічкерге қарап түргенні,
yarim kechasi ko'rib, kalimamni qaytarib, xonamga kirib ketgandim. Boshqa ko'rmadim shundan so'ng. Bugun ham peshinda xonangizning eshigi oldida boshsiz xurozni ko'rdim. Yana o'sha-o'sha qonlari chiqchiqlab oqib turgandi deb Shahloga gapirib berdi. Shahlo tabiatdan beg'ubor va qo'rqinchli joylarga bormas. Qo'rqinchli hikoyalar eshitmas. Qaynonasining bu gaplari ustidan muzdek suv quyib yuborganday bo'ldi. Oyjon, men qo'rqaman bunday narsalardan. Endi nima qilaman? Yana kelsa-ya? Meni yuragim yorilib o'lib qolaman, oyjon deb ko'ziga yosh olib, Shahlo xonasi tarafga qaradi. Bu gaplar Fazilat onaning joniga oro kirdi. Ichida o'ziga o'zi. Ha, qo'rq kelinjon, qo'rq. Hali senga bundan besh battarlarini boshinga solib. Jinni bo'lib qoldi kelinim. Men jinnini kelin qilmayman deb uydan haydattirmasam, Fazilat emas ismim deb miyig'ida kulib qo'ydi. Soat 9 ga yaqin kechasi Nodir onasiga telefon qilib, bugun sal kechroq borishini, do'stining to'yda ekanligini va onasiga Shahloni yoningizga chaqiring, ona. U qo'rqadi kechasi deb tayinladi. Xavotir olma bolam, biz gaplashib o'tiramiz deb go'shakni qo'ydi. Shahlo qizim deb Shahloni oldiga chaqirdi. Qizim, Nodir yarim soatlarda qaytar ekan. Xonangizda o'tiring. Hovliga chiqmang. Meni qon bosimim oshganga o'xshaydi. Uxlayman deb Shahloni xonasiga kirgizib yubordi. Paytdan foydalangan Fazilat ona yer to'lasiga peshinda olib yashirib qo'ygan xorozini olib chiqdi. Kelinning uy chirog'i yoniq turardi. Oshxonadan o'tkir pichoqni oldida kelinni ostonasiga borib xorozni bo'g'izdan bo'g'ib tortib-tortib yubordi-yu, hali joni uzilmagan xorozni tipirchilatib, kelinning xonasiga uchirib, kirgizib yubordi. Eshikni ustidan quluflab, oyog'ini qo'liga olgancha oshxonaga chopdi. Pichoqni kirib, joyga qo'ymasdan Shahloning xonasidan baqir-chaqir ovoz eshitildi. Chiychiylab, baqirib yordam beringlar deb tinmay baqirardi. Eshigini gursillatib urardi. Oshxonani eshigi oldida kulgisini to'xtata olmay Fazilat ona xoxolab kulib, battar bo'l deb yana kulardi. Seni haydatsam, o'g'lim yana oldingiday meni izmimda bo'ladi deb o'ziga o'zi qattiq gapirdi. To'satdan baqiriq ovozi to'xtab qoldi. Voy o'lmasam, yuragi yorilib o'lib qoldimmikan? Nega jimib qoldi? Yer yutkur deb Shahloning xonasi tarafga borib derazadan mo'raladi. Shahlo yerda, eshik oldida hushsiz yotardi. Joni uzulay uzulay deb gilamda xoroz bir-bir tipirchilab qo'yardi. Tezda eshikni ochib, xonaga kirib, Shahloni burniga barmoqlarini oborib, tirik ekan, hushidan ketibdi deb o'lib qolgan xorozni oldi-yu, o'rab-chirmab mahallaning narigi betidagi anhorga oqizib keldi. Uyga qaytib, Shahloni xonasidagi qonlarni artib, avvalgidek qilib, go'yo hech narsa bo'lmaganday, Shahloning nazarida ro'yo ko'rganday qilib, Shahloni qo'llaridan sudrab, joyga yotqizib, xonasining chirog'ini o'chirib chiqib ketdi. So'rida o'tirib, o'g'lining kelishini kutdi. 12 ga yaqin Nodir kirib keldi. Darvozani ochib, "Voy bolajonim. Sen go'shakni qo'yishing bilan Shahloni chaqirmoqchi bo'lsam, uxlab qolgan ekan. Uyg'otmadim bolam. Kuni bilan tinmaydi. Sho'rlik" deb o'zini rahimdil ona ko'rsatgan Fazilat ona yana qaytib so'riga o'tirdi. Nodir bir-bir xonasiga qarab, tushunmaganday onasiga qarab, "Ona, rostdan ham Shahlo xonasidami? Men uni yaxshi bilaman. Ikki tonna ish qilsa ham, bir o'zi o'lsa ham uxlamaydi. Qorong'udan juda qo'rqadi. Qiziq, qo'rqmas botir bo'lib qoldimi?" deb kulgan Nodirning gapi tugamay, "Ichkaridan yordam bering, Nodir aka. Oyjon, u shu yerda. Hozir meni cho'qib oladi" deb
Bakırgen Şahlanın avazı iştildi. Qolidagi choyi tugamagan piyolani otib yuborgan Nodir bir sakrab suridan oshib tushib, yalangoyoq xonaga chopdi. Ketidan Fazilat ona, ana, boshlandi deb yetib oldi. Chiroqni yoqqan Nodir spalniya ustida yuzlarini yopib olgan, tinmay yordam so'rab baqirayotgan Shahloni yuzini ochdi. Rangi oqarib, ko'zlarini qorachig'i kengayib ketgan Shahlo Nodirning qo'llaridan quchoqlab oldi-yu, eshik tarafini ko'rsatib, "Boshsiz, boshsiz xo'roz, xo'roz boraymiz-da. Sizni kutib o'tirgandim." Eshikdan otilib uchib, hamma yoqni qon qilib tashladi, "Qarang" deb gilamlarga qaradi. "Bo'lishi mumkin emas. Xonam dedi-ku, men tarafga yurib kelayotganini ko'rdim" deb tili tutilib, atrofga qarab o'zini qo'yarga joy topa olmay hovliqib gapirdi. "O'zingni qo'lga ol, Shahlo. Hech qanday xo'roz yo'q. Yomon tush ko'rganga o'xshaysan. Mana qara, hamma narsa joyida. Xo'roz yo'q" deb tinchlantirdi. O'rnidan turib, erining gaplariga ishonmay, yotog'idan tushib atrofga qarab, so'ng qaynonasiga qaradi. "Oyjon, siz ham ko'rdingiz-ku, to'g'rimi? O'g'lingizga ko'rganingizni ayting" deb qaynonasiga najot bilan qaradi. Fazilat ona bir og'iz gap ham gapirmay xonadan chiqib ketayotib, ortiga bir o'girilib, "Ertaga hal qilamiz, uxlanglar" dedi. Tonggacha puxta rejalar tuzgan Fazilat ona erta tongda o'g'lini ishga kuzatayotgan Shahloni derazasidan ancha vaqt qarab, uni obdon kuzatdi. O'g'li ketishi bilan Fazilat ona ham qayoqqadir otlandi. Yotgan o'rnini xuddi uxlayotganday qilib qo'ydi-da, xonasining eshigini yopib, Shahloga bildirmay chiqib ketdi. Nonushtaga yo'g'atmoqchi bo'lib kirgan Shahlo qaynonasini hali ham uxlayapti ekanlar, bezovta qilmay deb eshikni yopib chiqib ketdi. Shu arada Fazilat ona ko'chadagi Lo'li bilan kelib, Lo'li hamma ishini pishitsa, momaygina pul va'da qildi. Soat 12:00 borishini aytib, uyini manzilini berdi-da, to'g'ri, eski bir qarovsiz bo'lib ketgan qabristonning do'ppaygan qabrlari ancha cho'kib qolgan makonga kirib bordi. Qabristonda negadir tuman tushgan, uvullagan tovushlar odamni badanini jimirlatib yuborardi. Go'rkov ham, odamlar ham ko'rinmasdi yon atrofda. Faqatgina Fazilat ona bilan jonsiz tanasini tark etgan ruhlar bor edi. Oyoq bu yoqqa qarab, qo'ltig'iga berkitib qistirib olib kelgan kichkinagina ketmonchasini chiqarib, yer bilan tekislanib cho'kkan qabrni kavlay boshladi. Uni hasadgo'yligi botamon botqoqlikka tortib borayotganini Fazilat ona bilmas. O'zini qilayotgan ishlarini ma'qullab, "Qiz kammi dunyoda? Yana uylantiraman o'g'limni. Lekin seni kelin qilmayman" deb to'ng'illab, qabrni kovlab, sarg'ayib ketgan odamning kallasini kovlab oldi. "Seni yana joyinga ko'mib qo'yaman. Seni o'lib ketgan bir o'lik murda bo'lsang, senga bosh nimaga kerak? Qabringni qara, cho'kib tuproqqa botib yotibsan. Senga yorug' olamni ko'rsatib, kelinimni boplab qo'rqitib, yana qaytarib olib kelaman, xo'pmi?" deb tirjayib turgan kallani boshini silabgina lattaga o'rab paketga soldi-da, mag'rurlanib qabristondan chiqib ketdi. Uyga borgach, eshik ochiq, ichkarida kelini bilan kimdir gaplashib o'tirishardi. Moralabgina kirgan Fazilat ona hovlida Lo'lini ko'rdi. "Yashamagur, vaqliq kelib olibdi-da. Pul yesin sen Lo'lini" deb ichkariga kirdi. Kelin so'rida qo'lini Lo'liga berib, fol ochirib o'tirardi. Bildirmaygina Fazilat ona kelinini xonasiga kirib oldi-da, spannisiga odam shaklida yostiqlarni qo'yib, yasab bosh tomoniga qabrdan olgan kallani qo'yib chiqib ketdi. Va hech narsa bo'lmaganday tashqariga chiqib, salom alik qilib so'riga o'tirib, Lo'liga ko'zini qisib qo'ydi. Lo'li Shahloga qarab, "Har tunda kechasi yotog'ingda ering emas,
Shu hovlida avval o'lib ketgan odamlarning ruhi yotadi. Eringning ichiga jinlar kirib olgan. Ishonmasang, hozir ham xonangda yotibdi. Ulardan biri. Meni ko'zlarimga ko'rinyapti. Seni 2 kundan keyin uyingni burchaklardan jinga o'xshagan mahluqlar chiqib, pichoqlab o'ldirib ketishadi. Indinga yostig'ini tagiga pichoq qo'yib yot. Jinlar kelganda pichoq bilan hamla qilasan. Ana o'shanda seni ular tinch qo'yadi deb Shahloni qo'rqitib qo'ydi. Sizga ishonmayman deb o'rnidan turib qo'rquv aralash xonasi tomonga shahdam qadam tashlab, ko'zdagi yoshlarni artib kirib ketgan Shahlo yarim soatlar ham o'tdiki xonasidan chiqmadi. Lo'liga bekitibgina pul berib ketkizib yuborgan Fazilat ona qiziqib kelinning xonasiga bordi-da eshigini taqillatdi. Hech kim javob bermadi. Qizim, kirsam maylimi deb eshikni ochib ichkariga kirdi. Nimagadir Shahlo ko'rinmasdi. Fazilat ona hayron bo'ldi. Axir boyagina kirib ketgan edi-ku deb yon atrofga qarab izladi. Shu payt o'ziga o'zi butirlab gapirayotgan Shahlona ovozini eshitdi. Bu ovoz shkafni ichidan keldi. Voy o'lmasam. Bu tentak shkafni ichida nima qilyapti deb quloq soldi. Men o'laman. Meni o'ldirishadi. Xonamda ruhlar, mahluqlar bor deb 100 martalab takror va takror qaytarardi. Og'zini bekitib kuldi-da, spalnini ustidan kallani olib chiqib ketdi. Kechga yaqin Nodir kirib keldi. Fazilat ona hovlida xarxasha qilib, baland ovozda o'g'liga yuzlandi. Xotinini uydagilarga ayt. Olib ketsin. Jinni bo'lib qolgan. U xonasidan chiqqani yo'q. Kirsam, shkafni ichiga bekinib olib, meni o'ldiradi jinlar. Uyda jinlar bor. O'laman deb o'tirib olgan. Xizmatimni qilmayapti deb o'g'liga shikoyat qildi. Va ular Quda tomonga xabar berishdi. Zudlik bilan yetib kelgan qudalar, yo'ldan qoching kuyov. Shu yerda qoladi faqat. Ko'ramiz, ketamiz deb tushuntirgan Shahloning otasiga Nodir yo'lni bo'shatdi. So'rida o'tirgan Fazilat ona yuzini teskari qilib, salom alik ham qilgisi kelmay, "Ana, jinni qizingizni olib keting. Xonasidan olib chiqib, uyga olib ketaveringlar" deb ensasini qotirdi. Nodir, "Men o'zim olib chiqaman uni. Shu yerda kutib o'tiringlar. O'ziga kelib qolgandir Shahlo" deb ichkariga kirib ketdi. "Ha, xotin quliga aylanmay. O'l, shunchalik ham xotin kerakmi senga?" deb Fazilat ona javrab qoldi orqasidan. Qudasining bunchalik razil insonligini bilmagan qudalar hangumang bo'lishdi. 15 daqiqalar o'tib eshik ochildi. Ust-boshi qonga belangan Shahlo xonasidan qo'llarida qoni chakkillab tomib turgan holatda pichoqni ushlab chiqdi. Qo'llarini kiyimiga artib, ichkariga qarab qo'llar bilan imo qildi. "Men uni o'ldirdim, oyijon. Mahluqni o'ldirdim. Har tunda o'g'lingizni ichiga kirib oladigan jin bor-ku. Lola aytgan edi-ku. O'sha mahluqni o'ldirib, chavaqlab tashladim. Endi undan qutuldim. Meni qaytib qo'rqitib oldimga kelmaydi. Oldimda yotmaydi" deb jiddiy eshik oldida Fazilat onaga qarab gapirdi. "Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, Fazilat onaning ichidan nimalar o'tganini. Shahloni qamoqqa olishdi. So'ng telba deb jinnixonaga yotqizishdi. Fazilat ona 10 kun ichida o'g'lining o'limida o'zini ayblab, bukchayib, sochlari oppoq qordek oqarib, yuzlariga chiziq tushib, kampirga aylandi qoldi. Xonasiga bukchayib kirgan Fazilat onaning ro'parasida boshsiz odamning skeleti qad bo'ylab turardi. "Meni boshimni joyiga qo'y. Qani boshim?" deb. Qabristondan boshini kavlab joyiga qo'ymagan Fazilat onaning oldiga o'sha tanasidan ayrilib olgan kallaning qolgan gavdasi shakllanib, Fazilat onaning oldiga taqtaqlab yaqinlashib kelardi. Buni ko'tara olmagan Fazilat onaning joni shu yerda uzildi. Hikoya tamom. Hikoya Telegramning Tashna qalblar kanalidan olindi.
E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.